Bugün işin yaxşı oldu mu Lobar? Ha, bo'ladi o'rtacha. Ish qilib, haftaning oxirigacha erim idoralariga pul yig'ib oladi. Dadasi, siz davolanishingiz kerak. Bu kasal bilan hazillashib bo'lmaydi. Tezroq muolajani boshlashimiz kerak. Endi nima qilamiz? Bilmasam. Boshim qotdi. Balki hovlini yarmini sotarmiz. O'zi to'g'ri sotiq joy bo'lsa. İki sotiqni sotsak ham yeviramiz. Dori darmonga yetmay qoladi. Uni puli nimaga ham yetardi. To'rt bolani boqishi o'zimiz. Bilasizmi? Barno degonam kelsang, ishda beraman degandi. Men ertaga shaharga ishlagani borsam, o'zim ishlab topaman. Juda bo'lmasa, qarz olarman. Qarz olsangiz ham bir kun uni to'lash kerak. Hozircha sizga ishlash mumkin emas. Tuzalib ketsangiz, xudo xolasa hammasi yaxshi bo'ladi. O'shanda siz ishlaysiz. Men esa uyda o'tiraman. Dadasi, bir tirichilik qilmasak bo'lmaydi. Rozi bo'ling. Bu Barnoni o'zi tayinli bir ishi bor ekanmi? Aha, ana u jiyani konfet sexmi, tort sexidami ishlar ekan. Ish qilib mardikorlik qilmas ekanmi? Tag'in seni ham shunaqa ishlarga chaqirayotgan bo'lmasin. Tayinli bir ish bo'lsa mayli. Bo'lmasa qo'y. Keragi yo'q. Yo'q. Ish tayin. Xavotir olmang. Mayli. Unday bo'lsa borib ko'rchi. Xo'p. Rahmat. Assalomu alaykum. Nima qilyapsiz? Uf. Nima balo bu? Voy, nima balo emas. Tikuv mashinasi. Xudo xohlasa qizimga olib ketaman. Tikishni o'rganadi. Qayerda oldingiz? Bugun Yunusobodda uy tozaladik. Uyning egalari shundoq tikadigan mashinani axlatga tashlayapti. Voy tovba. E bering, bu yoqqa dedim-da oldim. Ey qizlar, mana olma. Nima, olmalarni ham tashlab yuborayotganda oldingizmi? Yo'q. Arzonroq ekan oldim. Toshkentga tentakmi? O'zi pulga sotib olsak, buni ham axlatga tashlaydi. Hozir. Ey, shunaqa gaplar. Ay, xudoim ey. Mening ham pulim ancha yig'ilib qoldi. Xudo xohlasa, keyingi haftada qishloqqa borib kelsam, erim bilan bolalarim pul kutishyapti. Juda ham sog'inib ketdim seni. Jonim meni. Bugun shu yerda qolsangiz ham bo'ladi. Badami? O'zingiz ham yomonsiz. Qo'llaringni yuvoring.
Bu yerde nima qilyapsizlar? Meni ham erim bilan bolalarim pul kutishyapti. Qizlar bilasizlarmi, men erimga mardikorlik qilyapman demaganman. Shunchaki u ishlarni qilib pul topyapman deb aytdim. Erga hamma narsani aytib bo'lmaydi o'zi. Orom olkin alla. Yuzlaringga tomgan suvdan hayron bo'lma alla yo. Baxtim kesin tukilmagin hazon bo'lma alla. Baxtim kesin tukilmagin hazon bo'lma alla. Alla yo, alla. Uhla yo, alla. Meni ham erim mardikorlik qilayotganimni bilmaydi. Ha, shunday qilmasang eringni qanday tuzatib olasan, Lobar? To'g'ri qilgansan. Ha. Ay, xudoyim, ha. Alo. Alo. Salom, go'zal. Assalomu alaykum. Qalaysan? Rahmat, yaxshi. Qayerdasan, aydinim? Ish bilan intervyu olgani kelgandim. Seni sog'indim. Seni ko'rmaganimga 10 soat bo'ldi-yu. Juda ham ko'p bo'pti-ku. Mayli, hozir boraman. Bo'pti, tezroq kelaver. Mumtoza, uzoqqa ketib qolma faqat, xo'p, qizim? Mumtoza, uzoqqa ketib qolma deyapman, xo'p? Ha. Opajon, maykob ketasizmi? Bor, maykoblarimiz ham bor, diskalar bor, ziravorlar bor. Ke qizim, o'zimga kech. Mana shu yerga. Qurtingizdan beri. Oling. Qaysi biridan? Mana shunisi. Voy, siz anav bozorga kelaverishda daraxt tagida o'tiradigan ayolmisiz? Qizingiz katta bo'lib qolibdimi? Ha, xudoga shukur, katta bo'lib qoldi. Kichkinaligida qarashga hech kim yo'q edi. Mana, hozir katta bo'lib qoldi. Shundan tilanchilik qilishga majbur bo'lgandim. Savdo qilish juda qiyin. Kechgacha sarg'ayib o'tirasiz. Paypoq olib ketasizmi? Yo'q, hojati yo'q. Ha, mayli. Tilanchilik qilish har holda yaxshi edi. To'g'ri-ku, bir haftada savdomning orqasidan topadigan pulni bir kunda tilanchilikning orqasidan topardim, lekin barakasi yo'q edi, opa. Qizim tinmasdan kasal bo'lardi. Halovatim yo'q edi, lekin Xudoga shukr, hozir kam topsam ham barakasi bor. Menga qarang, siz qayerda yashayapsiz? Hozir Qo'yliqda, hovlida ijarada turaman. Mendan tashqari 5 ta savdogar ayollar bor. Hamxonalarim juda ham yaxshi ayollar. Shu savdomni boshlashimga ham shular yordamlashdi. Baraka topishsin. Savdoingiz barakasini bersin. Rahmat. Siz ham savdoingizni bersin. Rahmat. Yigitlar, maykalabni olib ketinglar. Qaranglar. Rosa sifatli. Omisma? Yo, o'zor kerak emas. Mayli, mayli, hech qisi yo'q.
Assalomu alaykum. Salom, salom Aydin. Qalaysan? Yaxshi. Sen keldin shxonaga, nur keldi. O, mengam. Yo'q, yo'q, bu safar sizga emas. Bilasiz-ku, ertalab nonushta qilmayman. Menga qara Aydin. Sen o'zi qanaqa bag'ritosh jurnalistsan? Biroq marta men haqimda o'ylaysanmi? Salom, salom, yaxshilar, men keldim. Salom, salom. Mana bu senga qahva. O, rahmat. Bilaman, tuni bo'yi ishlab toliqqansan. Issiq ekan. Seni o'yladim. Bilasan-ku, bu dunyoda mendan boshqa mehriboning yo'q. Ana, xafa bo'lmasangiz ham bo'ladi. Sizni o'ylaydigan odamlar ham bor ekan. Shunaqami? Shunaqa, qoching, bo'ldi, men ishlamoqchiman. Bo'ldi. Bo'ldi. O, salom do'stlar, qalaysizlar? Yaxshimisiz? Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Salom. Aytdi. Bugun kuningiz yaxshi o'tsin. Rostdan ham kunimiz yaxshi o'tsin. Xo'sh, Joha, bugun yangi raqs tomosha qilaylik bir. Qanaqa raqs? Joha Jacksonda. Qo'ysang-chi. Shunaqami? Mayli. Aha. Qani, hammamiz qo'llab-quvvatlab turamiz. Hop. Yasha. Bravo. Assalomu alaykum. Voy. Assalomu alaykum. Rahmat, o'zingizlar yaxshimisizlar? Yaxshi. Kayfiyatingizlar ertalabdan yaxshi. Bu juda ham tahsinga loyiq, lekin 5 daqiqadan so'ng majlisimiz bor. Muhim bir xabarim bor sizlarga. Ish qilib, bugungi xabar moliyaviy ahvolimizga yaxshi ta'sir qiladimi? Yaxshi ham. Yomon ham ta'sir qilishi mumkin. Kutaman. Oy. Xo'sh. Mastavami qizlar? Mastava. Men osh deb o'ylabman. Qaniydi. Go'shimiz yo'q. Men olma tozalaychi sizlarga. Rahmat. Qizlar, bu yerga olib kelinglar. Voy. Assalomu alaykum. Va alaykum. Yana ichibdi. Qo'rqmanglar. Bular ham mardikor xotinlar. Tirikchilik qilaman deb, pul topaman deb kelishgan Toshkent azimga. Qayerdan keldinglar? Xorazmdan. Bular ham men bilan silaga o'xshab, pul topib boy bo'lamiz deb kelishgan. Qani, gapalaylarim. Voringlar. O, ana uyga joylashinglar. Ertaga sizlarni katta ishlar kutyapti. Charchab qolmanglar yana. Xo'p, bo'ladi. Ey muqaddas. O'zingni-ku, yoshligingni ham, go'zalligingni ham kuyib kul bo'lgan. Endi ikki gulday qizi kuydirasanmi? Men nima qildim? Yoshgina namni holdek qizlar ekan, hajvormay qima ularni. Fohishalikni o'rgatasanmi endi shularga? Ha, xudodan qo'rqmaysanmi? Voy, voy. Muqaddas, muqaddas tegma. Muqaddas, nima qilyapsan? Aralashma. Muqaddas, tegma. Muqaddas, ular pul topaman deb kelishgan Toshkentga. Kerak bo'lsa, fohishalik ham qiladi. Bo'lmasam ana, o'tirsin uyda uyida. O'tirsin issiqqina uyida. Tushundingmi? Battar bo'lsin. Xonangiz oldiga. Barda suv. Shukr, ish narsa qildi.
Bugungi kunda ayollar mavzusi. Har qachongidanda dolzarb. Mavzu ayol. Ayol va yana bir bora ayol. Ularning yashashi, ishlashi, hayot tarzini yanada chuqurroq ochib berishni rahbariyat oldimizga eng katta vazifa qilib qo'ygan. Yoshsizlar, o'ylanglar, kreativ fikrlanglar. Menga tejib tegmagan, hammani lol qoldiradigan olam shumul maqola kerak. Shunday maqolani taqdim qila olgan jurnalistga oylik maoshini 10 barobar miqdorda mukofot belgilangan. Shunaqa. O'h, puli chakki emas. O'ylab ko'rishga arziydi. Bo'ldi. Menda xuddi shunday mavzu bor. Xudo xohlasa men sizga ertaga topshiraman. Kutaman. Menda ham bor. Faqatgina qattiqroqda. Uni chop etasizmi? Tag'in bizni gazetani yopib qo'ymasmikin? Qanday mavzu ekan? Jazoni o'tib qaytgan ayollarning qamoqdagi keyingi taqdiri haqida. G'oya yomon emas. Garchi avvallari ham bu mavzuda yozishgan bo'lsa-da. Siz o'ylab ko'ring. Boshqacharoq yondashishga harakat qiling. Xullas, hamma o'ylasin. Izlansin. Tushunarlimi? Menda zamonaviysi bor. Qanday ekan? Fitnesga, sport klubiga qatnaydigan ayollar haqida yozsa-chi? Nega? Bo'lmasam, harakatkam, ovqat ko'p yeydigan ayol-qizlar ko'payib ketyapti. Voy, buni qarang-a. Tushundinglarmi qizlar? Undan ko'ra tungi klubdagi qizlar haqida yozish kerak. Ular korrupsionerlarga yaqinroq bo'ladi. Mana bu sensatsiya bo'ladi, qiziqroq bo'ladi. Yo'g'ey. Tungi klublar haqida ko'p o'ylayapsiz, ish qilib tushlaringizga kirib chiqmayaptimi ular? Yaxshi-ku, ta'riflar. Bo'ldi, bo'ldi. O'rtoq, hurmatli dangasalarim. O'tlashni to'xtatamiz. Hammangiz o'ylang, ishlang. Tushunarlimi? Ha. Men barchangizdan joyli takliflarni kutib qolaman. Sizga ishonchim katta, umidim ham. Bo'ldi, ishlashingiz mumkin? Xo'p, bo'ladi. Harakat qilamiz. Rahmat. Mayli. Chem xuddi shunday gap bo'ldi. Ya hamma bir xilmasdi, to'g'rimi? Nima qilishimiz kerak endi? Ey bo'pti. Ey menga voy, gap kechagi joyimizda ham shunaqa bo'ldi, bilasizmi? Indamasak shunaqa boshimizga
chiqishadi. Qo'l baravar emasda. O'zi har doim shunaqa. Mana. Mana Bahna opam ham qiynalgani qoldi. Assalomu alaykum. Bahna opa? Bu yoqqa qarang. Assalomu alaykum. Aka ish bormi? Va alaykum assalom. Ish bor? Uydagilar dala hovliga ketishgan. O'sha uchun kecha ulpatlarim bilan uyda o'tirganing hamma joyi rasvo qilib tashlashgan. Sidir supurqa berish kerak. Bo'ldi, bo'ldi, tozalab beramiz. Dugonam olsam maylimi? O'zing ham bo'lasan, ish ko'p emas. Xo'p, xo'p, xo'p. Faqat tezroq bo'lishimiz kerak. Ketdi. Ha, opa, ketyapsizmi? Ha, bo'pti, yaxshi boring. Ha, ehtiyot bo'ling, ertaga ko'rishamiz, xo'pmi? Bizga ish yo'q ekan. Yo'q, yo'q, yo'q. Bo'pti. Tushundim. Opa, yaxshimisiz? Sizga hech narsa qilmadimi? Voy, uzr. Oy. So. Xavotir olmay. O'zim aybdorman. Yaxshi ham vaqtida to'xtatdingiz. Voy. Suv bering. Suv. Hozir. Voy. Xavotir olmay, hammasi yaxshi. Men ishga borishim kerak, kech qolyapman, ketishim kerak. Ama yog' tozalab bo'ldingmi? Ha. Birato'la, mana bu yerda ham artib qo'yay degandim. Ha, buyurdimi? Yaxshi. Aka, ishlarni bajarib bo'ldim. Ish haqini bersangiz ketardim. Qanchaga kelishgandingiz o'zi? 70 ming beraman degandingiz. 2 soat 70 ming? A, 2 soatni bajarib bo'ldingmi? Aka, bajargan ishim soatga qarab belgilanmaydi. Axir uchta xonani tozaladim. Hammom, oshxona, hammasini suvdalab yuvib chiqdim. Gilamlarni qarang, yarqaratib cho'tkalab qo'ydim. Buyurlarni ham arting, ha? Ha. Buyurni ham arting? Ha, chinniday qilib artib qo'ydim. Qani to'xtachi? Qochib turchi? Buyurni ham tozaladingmi? Soatimga teginibsan shekilli, soatimni qo'yib qo'joyiga. Aka, nimalar deyapsiz? Men unaqa emasman. Olmagan narsamni qanday qilib oldim deyishim mumkin. Xizmat haqqimi bering, men ketaman. To'xtat, tur. Tushunmadim senga. Bilasanmi, soatim necha pulga olganimni? Oldin sen soatni top ber. Topmaganingni hech qayerga qo'yib yubormayman, tushundingmi? Qani, pasportingni berchi.
yoningdan ber pasportingni. Pasportimni nima qilasiz? Pasportingni ber menga. Bermayman pasportimni. Ish haqimni bering, men ketaman. Qayerga ketasan? Hech qayerga ketmaysan. Jon aka, men o'g'ri emasman. Tuhmat qilmang. Agar o'g'irlagan bo'lsam, mana shu yerni o'zida til tortmasdan o'lay. Akajon, iltimos, pulimni bering, men ketay. Sen tushundim. Demak, hozir seni Melisaga berib qamatishim befoyda. 1-2 yilda chiqib kelasan. Ayol kishiliging inobatga olib, senga rahmim keldi. Qo'ya olaman. Lekin bitta shartim bor. Xizmat haqingni soatimga ayirib boshlaymiz. Tushundingmi? Nega qilmagan aybimni bo'ynimga qo'yasiz? Ey, shuncha qilgan mehnatimchi. Ey, rahmim keltirmagin. Pulimni ber. Qanaqa pul? Hozir uydan chiqib kelsang, chiqib ket. Bo'lmasa Melisa chaqiraman. Bundan ham yomon bo'ladi. Hech qayerga ketmayman. Ish haqimni bering. Ey, hali sen o'zingni uying qilib olmoqchisan shekilli. Chiq uydan chiqib ket. Iltimos. Ish haqimni bering. Ket. Iltimos. Unaqa qilmang. Qilmagan ishimni. Menga qarab ko'z yoshingni ko'rmang. Iltimos. Chiq ket uydan dedim. Pulimni bering. 70 ming pulimni bering. Senga tushunmadim. Sharmanda qilmoqchimsan meni? Baqirma menga. Bor, chiq ket. Chiq ket. Yo'q, pulimni bering. Iltimos, och qolaman aka. Jon aka. Yo'q, qale. Yangi nashrdan chiqdi, ko'rib chiqinglar. Xo'p, bo'ladi. Xo'sh, o'rtoq jurnalistlar. Muvaffaqiyatlarimiz qanday? Qaysi mavzuda kim qanday sensatsiya qilmoqchi? O'ylayapmiz, Nasiba Shukurovna, o'ylayapmiz. Juda sekin o'ylayapsizlar. Dildora, mavzu tayyor deganingiz-ku. Ha, tayyor. Kiraman o'zingizga. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Oy, assalomu alaykum, Nasiba Shukurovna. Va alaykum assalom. Siz qanday mavzuni tanladingiz, Oydin? A, mavzu, mavzu. A, ha, yo'q. Nega dovdiraysiz? Hammasi joyidami? Xayolingiz qayerda? Yo'q, ya'ni ha, ha. Juda sekin ishlayapsizlar. Dengizler, harakat qilish kerak, ishlanglar. Harakat qilamiz. Tinchlikmi? Ha? Tinchlikmi? Sher, mana bunga qarab ol. Hozir. Buni ishlatishdan oldin tugmasini bosish kerak. Eshitibsanmi? Xayoling qayerda o'zi? Nasiba Shukurovna, menda bir g'oya bor. Hozirgina menda hech qanday g'oya yo'q deyotganding-ku? Endi bo'lsa xonamga o'tirib kirib, menda mavzu bor deyapsan. Sen qizga nima bo'lgan o'zi? Xayoling qayerda? Qani o'tirchi. Xo'sh, gapir. Men mardikor ayollar haqida maqola yozmoqchiman. Mardikor ayollar haqida? Ha. Axir ayollar bekordan bekorga ko'chaga chiqishmaydi, to'g'rimi? Men ular bilan suhbatlashib hayotini o'rganib, ular haqida shu mavzuda maqola yozaman. Nima deysiz shunga? Axir bu menimcha sensatsiya bo'ladi, to'g'rimi? To'g'rimi? Menga qara. Bilib qo'y. Ayollar davlat ularni ish bilan, pul bilan ta'minlamayotgani uchun ko'chaga chiqib, mardikorlik qilyapti deb o'ylayotgan insonlar katta xato qiladilar. Agar sen ham shu nuqtai nazardan yondashib, maqola yozmoqchi bo'lsang, bu noto'g'ri bo'ladi. Davlat tadbirkorlikka, ishbilarmonlikka, kasb hunar o'rganishga shunday katta imkoniyatlar yaratib berilayotgan paytda ayollarni mardikorlik qilishlari bu o'zlarini xatolari, shaxsiy xatolari. Ana, ko'rdingizmi, Nasiba Shukurovna? Bu mavzuni ochiq-oydin yoritishga imkoniyat bor. Axir ayollarni xatolarini kimdir ko'rsatib berish kerak-ku. Mayli, yoz. Faqat avvalo mukammal o'rganib, ana undan keyin yaxshi bir maqola yoz. Qani? Ko'ramiz. Sensatsiya qolasanmi, yo'qmi? Xo'p, rahmat. Uzr.
Ha, bu kızga aniq nimadir bo'lgan. Yaramasi. Seni boplab tushiribdi-ku. Men bo'lmabman-da sen o'rningda. Mali chaqirmaysan-a. Ish haqini bermay, yana tuhmat qilganing uchun o'zingni qamataman demadingmi? Vaqtinchalik ro'yxatdan o'tmagan bo'lsak, ertaga kech milisalardan qochib yurgan bo'lsak, qanday qilib milisan chaqiraman? Uf. Kambag'alni tuyani ustida it talabdi-da. Mish, shu propiskani tezroq qilishimiz kerak edi. Qachongacha qiynalib yuramiz? Nimasini aytasan? So'nggi paytlar ishimda tayini bo'lmayapti. Pul yig'a olmayapman. Agar ko'proq pul topganimda o'g'limni ham ko'rib kelardim. O'g'limni rosa ham sog'inganman. O'ylayverganimdan kechalar tushimga kirib chiqyapti. Oxirgi marta borganimda ayajon, qachon uyalasiz degani quloqimdan ketmayapti. Qachon uyalasiz deb so'radim. Bir safar borganimda uyalsam seni olib ketaman deb va'da bergandim. O'shani eslab qopti deng. Shu norasida peshinasiga bir kichkinagina uy bo'lsa edi-da. Barno, lekin bilasanmi, bir umr mana shu mardikor bozorda ishlab uy ololmaysan. Bilasanmi, eng to'g'ri yo'l erga tegishing kerak. Uy joyini tayini bor insonga, yaxshi insonga. Ana shunda bolalaringni olib kela olasan. Nimalar deyapsan, Lobar? Uchinchi marta erga teganmanmi? Ha, yo'g'e. Qay yuz bilan odamlarni yuziga qarayman. Qishloqda sharmanda bo'laman-ku. Bo'lmasa nima qilasan? Yoki boshqa bir yo'li bormi? Bugun yakshanbami, shanbami? Yo'q, yakshanba. Borishim kerak. Nima bo'ldi? Xazaykani bir qarindoshi tug'ilgan kun qilayotgandi. Idish tovoqni yuvishim kerak edi. Ha. Ha, borib kela qol. Ijira pulini ham to'lavarasan. Men aytgan ishlarni qilsanglar, qo'lingizda jaraq-jaraq dollarlab pullar bo'ladi. Xohlagan narsangizni olasizlar. Mana shu 2 million so'm meniki, bildingmi? Sizdan boshqa hech kim olmagan. Chiqib ketdi. Chiqib ket bu yerdan. Qanaqa? Muqaddas, chiqib ket. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Nima, yangi keldingmi? Bunaqa o'tirishda bugun ham ishsiz qaytamizmi? Men sizga buyurmadim. Qizim, istagan paytingizda olib ketasiz. Barno, o'zingni bos. Qizim, qizim, Barno. Barno, to'xta, do'konga. Xafa bo'lmang.